sudga kirib ketamiz. Nima bo'lishidan qat'iy nazar adminim qo'yadi. Aytuvdimki, 3 marta hayotimga qattiq sinov kelgandi bu yutqazgan vaqt. Musobaqalar-yu, bu mol dunyo, Instagram, pul qiziqmasa, odamning ozodligi bo'lmasa, farzandlarning ham bo'lmasa. Nima bo'lishidan qat'iy nazar men sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlar meni padishga qilib keldinglar shu kungacha. 5 yil yotib inshaalloh kelgan joydan boshlab ketdingmi? Yana 2 yildan keyin chiqib ham kelgan joydan boshlab ketamiz. Sizlarni yaxshi ko'raman va sizlarni har doim padishkalaringizni sezib turaman. Sizlarni o'zlaringiz ehtiyot qilinglar. Farzandlarimni ham inshaalloh Alloh rizqini beradi. Oilamni hammasini Alloh rizqini beradi. Agar kimgadir noto'g'ri gapirib qo'ygan bo'lsam, kimdir ko'nglini og'ritib qo'ygan bo'lsam, kimdir ko'nglini ochiq chiqolmagan bo'lsam, musobaqaga meni kechiring. Inshaalloh bu hayot sinovlari, hayotda musobaqalariga gilamlik qilmaslik kerak. Nima bo'lishidan qat'iy nazar